Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Go'r qizi yoxud zulmat malikasi. 15-qism. Kelini qurg'ur tunchiga chiqaradi qaynona. Seni kelin qilgan, meni peshonam qursin. Hali shu hunaring ham bormidi? Voy, endi dardimni kimga aytaman, a? Kimga? Kelini tentak bo'lib qopti deb odamlarni kulgusiga qolganimdan ko'ra ajalim yetsa bo'lmasmidi? Oradan ko'p o'tmay qaynona xastalikka chalindi. U bo'zimning kulbasidan qaytayotib o'z ajalini chin dildan chaqirgan edi. To'shakda anchayin azob chekib yotdi. Joni uziladigan fursat kelganda oy yuzini bulut qoplab, orislarda bo'ri uvilladi. Bo'ri savolomuz tikildi ahmarga katta akasi. Mol qo'yni olib kelganman aka, hammasi qamovda. Tunov kuni kelin daladan yolg'iz qaytayotgan ekan dedi o'rtancha akasi ahmarga yov qarash qilib. Bo'rilar burdalab ketishini xohlayapsanmi? Qish kelmasdan ular ovga chiqqan, o'qdingmi? Sholg'on bilan turping chirib ketsa ham kelinni yolg'iz jo'natma. Jarlikdan o'tishi, tutzor oralashi kerak. Kech tushsa, men o'tolmayman u yerlardan. Jin ham urmaydi, to'ng'illadi ahmar. Aytmoqchi, esimdan chiqayozganini qara dedi katta aka. Kelinni men ham ko'rgandim. Avvaliga uni erkak deb o'ylabman. Nega deganda, ko'prikda qora kiyimli cho'loq kimsa ko'rindi. Traktorda edik. Tutzordan chiqishini kutdik. Ko'prikdan o'tgan odam tutzor o'rtasidagi yo'ldan keladi. To'g'rimi? To'g'ri dedi ahmar. Lekin tutzordan Zebigul chiqib keldi. Kampir o'lim dardida ingrardi. U kelinini tilga oldi. Zebi, Zebigulni haydab yuboringlar. Ahmarjonni boshqaga uylantiringlar. Hammasi uni deb bo'ldi. Voy jonim. Qaynona vafot etdi. Janozadan so'ng Zebigul turmushida nimadir yo'qolganini sezdi. Bu hech ham qaynona emasdi. Vaqt o'tgani sayin ma'rakalar nihoyasiga yetdi. Ta'ziya bildirib keluvchilarning qorasi o'chdi. Hayot uzilgan joydan davom etishi kerak edi. Shundagina Zebigul erini yo'qotganini tushunib yetdi. Keng hovlining qo'tir bosgan yerida bir erkak va bir juvon bir-biriga begona bo'lib yashardilar. Endi aytsa bo'lardi, o'rtada farzand bo'lmaydi deb. Qish bo'yi Zebigulning rangi chiqmadi. Qo'shilar uning jilmayishini, ochilib gapirishini, jonini Jabborga berib yumush bajarishini unutib yuborishdi. Zebigul deganda ko'z oldilariga ezilgan tund qiyofali, kimsasiz, xorg'in bir kelin kelardi. Ko'pincha uning qorong'uda ham yolg'iz sentrab yurishini ko'rganlar yoqasiga tuflashardi. Zebigulni qarg'ish urganmish, ota-onasi ham yaxshi kun ko'rolmay ketganmish degan gaplar tarqaldi. Qish bo'yi u 10 yoshga qaridi. Oxir-oqibat Ahmar va Zebigulning sovuq turmushida yana bir ayol paydo bo'ldi. Aslida u mol qo'y sotib, yaqin yillarda boyib ketgan xonadonning Zebiguldan 10 yosh katta qari qizi edi. Giyoh bitmay degan taqir qishloqdagi sariq tuproqli pastak uylarda yashasa-da, o'zlarini osmon chog'laydigan toifa emasmi? Tog'dagi suruvlari 3 yil qatorasiga misli ko'rilmagan darajada qo'zilab, tumshuqlari yanada ko'tarilib qoldi. Xonadon erkaklari bozorga qo'y olib chiqaverib charchashdi. Suruv esa kamaymadi. Mashinali bo'lishdi. Tomi konvert qilib yopilgan, poydevoriga marmar yopishtirilgan dang'illama uy qurishdi. Molxonadagi novvoslar tez-tez semirar, goh oyoqlay, goh so'yib sotilardi. Mebellar u cho'g'day gilamlar,
Eski kelishga yangi patakday allanechuk yarashmay tursa-da, xonadon egalari azaldan shunday sharoitda yashayotgandek tutardi o'zlarini. Ular boshqa bir narsa axtara boshlashdi. Ko'ngil batamom joyiga tushish uchun og'ildan beri kelmaydigan chehrani kuyovga shohona uzatishlari kerak edi. Oila ahli mol hol bilan chinonam mashg'ul bo'lishib, yakka yolg'iz qizni unutib yuborishgan edi. Chehra 30 ga kirdi dedi otasi kunlarning birida. Sovchi kelsa, qalini ham kerakmas, shunday berib yuboraman. Kamiga o'zim qo'shaman. Ha, qarab turarmidik? Erini gapini ma'qulladi xotin. Hayla, hech balosi yo'q hamsayaning qizi oyday joyga kelin bo'lib ketdi. Kiyovlari yaqinda mashina olganmish. Oilaning 3-chi o'g'li va Ahmar armiyadosh o'rtoq edi. Bir vaqtlar ikkovi Moskvadagi qurilish batalyonida 2 yil ter to'kib ishlashgandi. Xizmatdan so'ng ko'p o'tmay bordi keldilari yo'qolgan. Har kim o'z tashvishiga ko'milib qolgan edi. Bir kuni Chehraning akasi traktorida Ahmarning ham qishlog'ining qo'ylarini toqqa, cho'ponga olib boradigan bo'ldi. Ahmar ham traktor axtarib yurgandi. O'rtog'iga duch keldi. Chehraning akasi oxirgi paytda hayotdan mamnun edi. Mamnunlik va ezilish bir-biriga ehtiyojmand bo'ladi. Ular quchoqlashib ko'rishdilar. Qo'ylarimni toqqa qo'shmoqchiman, dedi Ahmar. Yusta bormi? Gerdayib so'radi Chehraning akasi. Qayoqda? 11 ta. Qani? Telashganing bir burchagiga ortib ketaveramiz. Ular shu kuni 2 telashkali traktorda tog' ichkarisiga qo'y olib borishdi. Qaytishda Ahmarning ham qishlog'i traktorni bir uyda to'xtatib, flyagada 20 litrcha vino oldi. Ahmarga ham 2 butilka berdi. Uyga o't ham demaysan, jo'ra, o'pkaladi Chehraning akasi. Mamashkadan ayrildim deb buncha cho'kib qolmasang. Ketdik biznikiga. Zebugul darov dasturxon yozdi. Bir zumda tuxum qovurib keldi. Ishingni qilib yuraver, ha deb kirib chiqaverma. Ahmar mehmonning oldida xotinini jerkidi. Zebugul miq etmay chiqib ketdi. Nega chiqilasan, dedi do'sti. Qo'yib yuborsammi deyapman. Iflosni qadami yoqmadi. Unaqa dema, jo'ra, hammasi yaxshi bo'ladi. Endi o'ylab ko'rsam, enam shuni kasriga o'lgan. Asli bularning oilasiga qarg'ish tekkan ekan. Nebarali bo'lish umidida bir mullaga olib borgandi. Shundan keyin mazasi bo'lmadi enam boyaqishning. Shu kasofat bilan yashasam, tirnoqqa zor bo'lib, ajalimdan 5 kun burun o'lib ketaman. Oxirgi paytlarda bir narsani o'ylayman. O'lib qolsam, u arvohga o'xshab, shu yerda yashayverarmikan? Boshqa boradigan joyi ham yo'q. Chehraning akasi o'rtog'ining yelkasiga qo'l tashladi. O'lsang o'yamas, sen arvoh bo'lasan. Kel, yaxshi gaplardan gaplashib, shu butilkani bo'shataylik. Sen boysan, jo'ra. Ahmarning ko'zlariga yosh quyildi. Bolalaring ham bor, ota-enang ham. Boshqa xotin olaman. O'lay agar yana uylanaman. Enamni o'limidan oldingi vasiyati ham shu edi. Xotin topib berish seni bo'yningga. Qishlog'ingdan bitta yesir chiqar. Chiqsa o'sha kun yo'q, Zebini javobini beraman. Erkakcha gapim. Bolali bo'lsam, sunnat to'yda yelkanga zarchopon yopaman. Bu qasam, jo'ra. Qasam, qasam. Chehraning akasi o'yga toldi. Ahmar esa ustma-ust ko'tarilgan qadahdan aljib qolganga o'xshasa-da, chin gapni gapirayotgan edi. 15-chi qism tugadi. Muallif Azamat Korjov.
ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.